Ko'p summa bilan aylantirganim yo'q. Yet qancha bilan aylantiryapman biladi. Katta summa bilan aylantirganim yo'q biladi. Nechi pul berdi hozir bir? Tugadimi? Nima deyapti? Taq raqam birortasini tanlaymanmi? Xo'sh, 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 xo'sh. 1 2 3 4 5 6 o'rtasidan bitta tanlayman. Endi bitta sizga. Nima degani bu? Nima degani bu? Yana tanlaymanmi? Yonidagidan bitta tanlayman mana. Ye bilan bir xil bu bilan. Nima? Bu yonidan ham bitta tanlayman. Ye bilan bu ham bir xil. Nima qilaman lekin endi bu gandonni, gandon. Ha, bo'pti, tepaga qarab yuramiz mana. Iye? Xiang hui shu ma xiang. Iye? Bo'pti mana. Iye? Nechi pul berdi? Opsiyonman 1 million 620 ming yutdimmi? Ajdarcha asabimni buzma meni. Bersang normalni ber. Bo'lmasa пошел ты нахуй deyman, alam qilib o'tiradi. Nechi puldan aylantiryapman hozir? 43 mingmi? Nimaga? Bu to'liq emas, tin-tin kapeykalari bor, biladi, pidaras. Ye biladi. Nimaligini men tushunmayapman, lekin pul beryapti bilyapman. Ha, bu bir xil yozuvni ajratib olguncha biladi, ko'zing bijirlab ketadi-yu biladi buni. Mana. Normalni beryapti Xitoylar bor. Biladi, Xitoylarni o'yini shuni o'ynasam bo'lar ekan. Tajribasi kechroq. Davay sotib olamiz, bila pizdes bila 43 minglik joyida 11 millionmi bu? Hey, naxuy biladi. Bu yedirmoqchi meni biladi. 4 millionligidan sotib olamiz. Mana endi yedirdi bu. Ha, poxoy yedirsang siktim naxuy o'yindan chiqib ketaman. Aytib qo'y ajdarni kallasimizdan, ajdarmisan kim bo'lsang ham. Meni yediradigan bo'lsang, naxuy deyman chiqib ketaman. Mendan ayrilib qolasan, pidaraz biladi. Nima bo'ldi hozir? Haliginde menimcha vilt ushlashim kerak shekilli. Bolalar uxlanglar deyapti. Pizdes bilan. 1 million qanchami? Nechta 3 ta spin qoldimi? Ha, bilar, вообще bu sotib olsa bermaydi ekan. Pidaras пошел ты нахуй deyman, ana endi katta sizga. Rozi emasman, gandon. Nargilari zo'r berar ekan. Buni uchun tushunmadim-u. Nargilari zo'r berar ekan, bora. Ajdar chiqib o'ynaydi ekan, bilad. Ikkita spin bor ekan, qani. Elemental. 3 million. Xitoycha ham tushunyapti-da, bermasam bilan bu Xitoyga o'zimizdan ekan deyapti. Oxirgi spin, davay. 3,5 million. Oxirgi spin, davay. Yu. Oxirgi spin tugadi yana bir qo'shib-qo'shib ketyapti ekanda elementarni qilib. Line FIFA 4. İyi, tanlayman. Ana shu joyga qiziqyapman-da, biladi, tanlayman ekan. Tepadan tanlayman. İyi. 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 5 milyon 235 ming berdi. Bilat. Sandiq ham keldi, sandig'im. 8 million. 8 million. 8 million berdi. Nixuya себе. Voy onangni suki 8 million bilan 8 million berdi. Sevib qolyapman buni. Yo'qolanmang bilan shu kitayslar bilan o'ynayman bilan. Pashol din nahvi bilan. Cholingga ham qo'ydim bilan, bananingga ham qo'ydim bilan, bigbasingga ham qo'ydim bilan. Poxoy bilan hammangga sizga bilan. Shu cholga elanib yuribman ekan, iltimos bering. Iltimos bering deb pulimni qarada axvoy bo'lib ketdi bilan ketkim kelmayapti, onangni o'taga sizga ketmayman men. U qara berishini qara, buni berishini pul beryapti menga, qanday ketaman beryapti bilan pidaras. Tugatamiz. Lady gentlemenlar, dami gospodalar, akalar, ukalar, jigarlar, jonlaring sog' bo'lsin, hammalaringni yaxshi ko'raman. Tak, kim? Uzbek up. Ha, bo'ldi, bo'ldi, sizni tushundim, Uzbek up. Ushlab oldimmi? Biladi, ushlab olibman, biladi. Chiqarib yuborgisi kelmayapti, biladi. 5 ta unda qo'shib oldim. Tezroq uxlang tarjimasi, ha, bo'ldi. Yo biladi. Voy onangni sikay. 16 million. Voy bilad, chol pashul den qo'y bilad, balaningga qo'tag'im bilad. Xitoyda o'yinlari zo'r ekan, menga yo'qyapti. Yo'q to'yamat. Onangni sikay, u qara, sanashni qarab bildi. Meni ishlab takallamay qoldi bilad. Yo'q to'yamat, onangni qo'taga sikay bilad. Voy bilad. 16 million sana. Yana 4 ta spin bor. Onangni sikay. Bu degani ber yana deganda Xitoycha bilan. Davay, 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 go'zalim mana, asalim. Bilaman, bilaman, bilaman. Elementmasa nima bo'lsang, po'xuy, nima yozib bo'lsang, pul ber menga. Qo'sh davay. Ana g'alati yozuvlardan qo'shib yubor. Yaxshi qo'shib yubor degan uni uchburchak yozuvlardan qo'shib yubor. Qo'sh, qo'sh, qo'sh. Davay, ikkita spin, davay. Davay, bitta vilt ochib ber. Atirgullarim ochdi chiroy. 18 million. Davay bitta oxirgisi. Men sizlarni sevaman. Ha, yo'q, tanlayman hozir, men tanlayman hozir yerda tanlaydiganimda ham kamida bir 3 million olib chiqib ketaman. Tez-tez tanlayman. Mana senga, mana senga, mana senga, mana senga. 5 million bersang rozi emasman, 5 million bermasang rozi emasman. Gandolla ber, tez ber, tez. Bo'l, qani ajdaring chiqasanmi, nimang chiqsang ham bo'l. Bo'ldi, ber. 5 million yetami shuncha ochganim, biladi. Bo'l. Nech pul? Nech pul? Nech pul? 4,5 million berdi shunda ham. 23 million. Ay ay, dadiga. Ko'tini yordim. Sandig'im keldi. Sandig'im. Qani qani nech pul berasan? Kam bu biladi. 10-15 million ber. 7 million. 30 million bilan chiqdim. Voy bilad. Voy gando 30 million. Nech pul bo'ldi bankimda? Voy onangni sikay. 113 million. Voy bilad 113 million. Voy 20 millionda onangni sikay bilad. Men Xitoylarni sevaman. Ey men Xitoylarni sevib qoldim bilad. Cholingga ham sikdim bilad, bananingga ham sikdim bilad. Voy bilad. Voy bilad. Voy nixuya себе bilad. Oqqan joyimdan ha 113 million ha. Voy bilad. Bunaqasi bo'lmagan. Voy bilad, bunaqasi bo'lmagan. Bunaqasi bo'lmagan. Yo'q tvoyamat. Voy onangni sikiv. Voy bilad. Voy bilad, bunaqasi bo'lmagan boru. Voy bilad, 113 million, 14 million, 15 millionni olib chiqib ketdim. Bilad. Bilad, bilad. Voy bilad, qoching endi tog'asi bo'ldi, bo'ldi. Yomon mazza qildim bor, oxiri yomon bo'ldi. Agar imkoni bo'lganda bitta o'pib olardim mana shundan bor 113 million. Voy bilad. Voy bilad, yomon bo'ldi, yomon bo'ldi bor. Yomon bo'ldi, yomon bo'ldi boru. Voy bila, jigarlar, jonlaring sog' bo'lsin. Endi hamma uxlasin endi. Ey, men maza qildim shu joyga borib. Bugun Leon tog'asi dam oladi bugun. Boru. O'zbekub tog'a debsiz. Joning sog' bo'lsin Leon tog'a. Leon tog'a Telegram'iga yozing. Qolganlarga Xudo xolasa biz random tizimini aniqlaymiz. Ertaga mana shu o'tirgan aktivlar bor, mana shu ko'rib turibman, aktiv o'tiribdi bolalar. Mana Rahimjonov o'tiribdi, Sherxon Abdulloh, mana Adrenalin ashlar turibdi, mana Furqatjon. Ertaga ko'rishamiz Xudo xolasa sizlar bilan. Bugun O'zbek up bilan gaplashamiz. Ertaga qolganlarni mana hozir tasdiqlatib qo'yaman. Ertaga qolganlar bilan gaplashamiz. Jonlaring sog' bo'lsin. O'zbek up Telegram kanalimiz bor. Leon tog'a podpiska bo'lasiz. Adminimizga yozsangiz qancha cho'tal beradi, qanaqa yo'q men bilmayman, uni aloqam yo'q. Bo'ldi Abdulloh, sizlar ham yaxshi dam olinglar. Jonlaring sog' bo'lsin. Ertaga ko'rishamiz. Kayfiyatim meni a'lo. Ertaga ham kitaylarni solamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, yaxshi dam olinglar.